İstanbul'da nimalar siz yoqdi? YouTube'da ko'proq qanaqa videolarni ko'rasiz? Qachon jahlingiz chiqadi? Biroq o'tirganimni ko'rsam, namoz vaqti bo'lganda. 15 metr, 20 metrgacha uzun qator bo'ladi, bir saf bo'ladi. Avtobusga chiqsa, bunday tartib bilan chiqishadi. O'sha narsa yoqdi menga ko'proq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullah. İsminiz nima? Hasan. Hasan. Husan ham bormi? Maşallah, Husan bilan ham ko'rishar ekanmiz-da. İnşallah. Yaxshi, maşallah. Boshlaymizmi savol javob bo'lmasam? Kim birinchi boshlaydi? Siz. Men boshlayman. Birinchi savol. Qaysi mevani yaxshi ko'rasiz? Nega? Anor mevasi. Shirin. Yana? Foydali. Shirini bor, achchig'i bor. Ya'ni nordoni bor. Qaysi birini yaxshi ko'rasiz? Nordoni. Yana bir narsani bilasizmi? Anor jannat mevalaridan ekanini. Chunki jannat mevalari zikr qilinganda rumman deb keladi. Qur'onda keladi rumman, ya'ni jannat mevalaridan hisoblanadi bu. Payg'ambar alayhisalom aytadilarki, bu dunyoda jannatning mevalarini ismi bor xolos deganlar. Ya'ni biz ko'rib turgan anor ismi anor xolos. Ya'ni haqiqiy anor u jannatda bo'ladi. Bu dinon anorni yedik, jannatni anorni ham yeyish nasib qilsa hammamizga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullah. Voy. O'tgan safar siz bilan kursa o'qimadingiz bu? Yo'q, Hasanida. Ha, siz? Husan. Husan, mashalloh. Odam narsalarni qattiqlardan ajratishadi, Hasan yoki Husan deganlar. Ya'ni qatta farqlar bor. Mana otimda xolim bor, Hasanda yo'q. Yana? Bo'ldi. Qaysi mevani yaxshi ko'rasiz? Nok. Nok. Nega? Shirinligi uchun. Anor uchun. Yana yaxshi. Ikkinchi o'rinda. Birinchi nok yaxshi ko'rasiz, keyin anor. Xo'p, endi savol bering. Oxirgi marta qachon yig'ladingiz? Nimaga? Men ko'p yig'layman. Oxirgi marta eslamayman qachon yig'laganimni. Balki kecha yig'lagandirman, undan oldingi kun yig'lagandirman. Ko'proq yig'laydiganim ta'sirlanib ketaman ba'zi bir narsalardan. Tez ta'sirlanaman, o'shanda yig'i keladi. Masalan, onam bilan gaplashganimda sog'inib ketib yig'layman, masalan, senlarimni bilmadim, uzoqda ko'p yurilgani uchunmi, qandaydir o'zi odam xohlamagan holatda yig'i keladi. Endi sizga savol, siz qachon yig'lagansiz oxirgi bor? Uyog'ga kelib, ota-onamni, buvamgilarni sog'inib. Sog'inib. Kalta yeb ham yig'laganmiz. Oxirgi marta qachon xursand bo'ldingiz? Oxirgi marta xursand bo'lganim, hani hozir xursand bo'lib turibman sizlar bilan suhbat qilganimdan. Sizlar bilan suhbat qilsam shunda xursand bo'laman. Qachon xursand bo'ldi deganingizga bitta hadis esimga tushib ketdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hazratlari marhamat qiladilarki, "Man asbaha fi sirbihi" dedilar. Ya'ni bu ko'rsatuv bolalarga bo'lsa ham, albatta kattalar ham foydalanishadi bundan. Ve bolalarga dars ham bo'ladi bir tomondan. "Man asbaha fi sirbihi" kim o'z jamoasida tong o'tiradigan bo'lsa, ya'ni ertalab uyg'ondida oilasi davrasida, qarindosh urug'lari orasida, mahallasida tinch xotirjamlik bilan ertalab tong o'ttirdi. "Va muafan fi jasadihi" badani soppa sog', hech qat og'rimayapti, kasal emas, soppa sog' tong o'ttirdi. "Va indahu qutu yawmihi" dedilar. Bir kunlik ovqati bor uyida. G'amlab qo'ygan emas, bir kunga yetadigan ovqati bor, bir burda non bo'lsin yoki bir kosa ovqat bo'lsin. Yozgina bir narsa bo'lsin, bir kunlik ovqati bor. "Fakannama hizat lahu dunyo bi hadafiriha" dedilar. U odamga butun dunyo hammasi to'plab berilibdi dedilar. Tushundingiz? Demak, inson xursand bo'ladi ertalab Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan uchta sifat bo'lsa, butun dunyo unga to'plab berilgandek bo'ladi. Do'stlaringiz bilan nimalar haqida gaplashasiz? Gaplashib, suhbatlashib turasizmi do'stlaringiz bilan? Nimalar to'g'risida ko'proq gaplashasiz? Ko'proq. O'yin. Yo'q. Telefon. Maktab haqida. Qanaqa kun o'tgan haqida. Uydagilar yaxshi, mashinasi haqida gaplashamiz. Yo'q, hali qiziqib bir suhbatlashadigan mavzular bo'ladi-ku. Masalan, tijoratchilar tijorat haqida gaplashadi, qayerdan pul topsa bo'ladi, qanaqa qilib topsa bo'ladi, haqqa bording, nima qilding? Sizlar o'zingizlarning yoshingizda masalan, tengqurlaringiz bilan nimalar haqida ko'proq gaplashasiz? O'yin. O'yin. Telefon o'yinimi yoki ko'cha o'yinlarimi? Ko'cha o'yinlari. Telefon o'yinlari-chi? Ko'chada o'ylayapsizlar-ku? O'tkalakam. Ara, topa oldim. Qaysi o'yinlar? PUBG. Yo'q.
Telefonda mı? Ha. Class of Clans mı nimaydi? Yo'q. Ha. Roblox degan o'yin bor. Ana, chiqib yotdi bu yoqsa kelsa-kan, ha. Yana chi? Bo'ldi. Bo'ldimi? Do'stingiz bilan nimalar haqida gaplashasiz? Ko'proq. Qaysi o'yin? Roblox. Qanaqa? Roblox. Bir xil o'yin o'ynarkansizlar. Voy, ko'ylar. Bir-biringlar bilan emas, boshqa o'rtoqlar bilan. Boshqalar bilan ham shu? Yo'q, boshqalar bilan ko'proq Minecraft. Minecraft. Bu yerda reklama qolmasin, bari ko'rsatib ko'rayotgan bolalarga. Qiziqarliroq nimalar bor suhbatlashadigan boshqalar bilan? O'rtoqlaringiz bilan. Kitoblar. Kitob, mashallah, endi chiqyapti, foydaliroq. Qanaqa nima deb suhbatlashasizlar? Qaysi kitob qalin, ingichka debmi yo rangi haqidami? Yo'q. Ha. Har xil ertaklar yoki. Aha. O'zbek tilida. Qaysi kitobdan o'qigansiz o'zbek tilida? O'zbek tilida. Ko'p. O'zbek xalq ertaklari. Sariq devni minib. Ha. Ishonavering, o'yinlarning o'rniga kitob o'qisangiz 1000 marta yaxshi sizga. Xo'p. Juda ham qiziq, ya'ni ajoyib narsalardan bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, 7 toifa inson arsh soyasida bo'ladi deganlar. O'sha 7 toifa insondan biri yoshligidan Allohga ibodat qilib o'sgan yigit bo'lsa dedilar. Ya'ni qanday ham go'zal, qanday ham shirin, chiroyli turadi. Sizning yoshingizdagi bolalar do'stlardan so'rasa, peshinni qanaqa qilib o'qiladi? Asr namozi necha rakat bo'ladi? Qayergacha yodlading? Bugun yangi hadis yodlagan bo'lsa, menga ham aytib berginchi. Payg'ambarimiz sahobalardan nechtasini bilasan? Degan savollar so'rashlik foydasi ham ko'p bo'ladi, oxiratda ham foydasi ko'p bo'ladi. Shunaqangi savollar bo'lishini juda ham xohlardim. Xususan sizlarning yoshingizdagi bolalarga. Adajoningiz eng ko'p kim yaxshi ko'radilar? Allah. Qattan bilasiz. Bilaman. Alomatlar nimalardan bilasiz? Ya'ni Allohni yaxshi ko'rishdan qattan bilasiz. Namoz o'qishi, ixlos bilan. Yana. Duo qilishlari hammani. Sog'inib ketibsiz-ku. Qancha bo'ldi ko'rmaganingizga? 4 hafta. 4 hafta. Voy, bu men necha yil bo'lib ketdi dedim ko'rmaganimga. Alloh san qilsin. Yana qattan bilasiz dedingiz Allohni yaxshi ko'rishlarini. Har kuni o'zi aytadilar. Nima dedi? Duolarda eshitaman. Allohga sevgilarini. Mashalloh, mashalloh, mashalloh. Haqiqiy ota shunaqa bo'ladi. Ota Allohni yaxshi ko'rib, yaxshi ko'rishligini farzandlar ko'rsa, farzandlar ham Alloh taoloni yaxshi ko'radigan bo'ladi-da. Tushundingiz? Shunga olimlardan bittasi aytar ekan. Dadam uyga kelganlarida Abdulloh ibn Umar, Abdulloh ibn Umar deb ko'p aytardilar. Ko'p maqtaganlaridan men orzu qilardim. Shu dadam o'rtoqlari bilan bir ko'rishsam edi. Ajoyib odam ekanda dedim. Kattaroq bo'lib bilsam, u odam dadam o'rtoqlari emas, sahobalardan biri ekan dedi. Ya'ni ota uyida sahobalar shunday ko'p zikr qiladi, u bunaqa bo'lgan, bunaqa bo'lgan deb yaxshi sifatlarni ko'p aytganidan farzandlar sog'inib ketar ekan. Qanaqa odam ekan bir ko'rishsam edi dedim. Kim bilsa kim ekan ular? Sahobalar ekan. Adajoningiz eng ko'p kimni yaxshi ko'radilar? Hammamizni. Aha, qattan bilasiz hammalarni yaxshi ko'rishlarini. Hammamizga bir xil muomala qiladilar. Hech urushib turadilarmi yoki shirin yaxshi muomala qiladilar? Yaxshi muomala qiladilar. Mashalloh, yana adajoningizni sog'inibsizlar sizmi? YouTube'da ko'proq qanaqa videolarni ko'rasiz? Voy. YouTube'da ko'radigan bo'lsam, ba'zi bir savollar bo'ladi. Savollarga javob qidirib ko'raman. Ustozlardan, shayxlardan shuni ko'raman. Va yana ko'radigan narsam YouTube'da bir narsa yasash yoki eski narsalarni ta'mirlash, remont qilish, shunaqa narsalarni yaxshi ko'rganim uchun ko'proq shunaqa narsalarni ko'raman. Xo'p, endi men savol beraman. Uyda kim eng ko'p kuladi? Uyda kim ko'p eng ko'p hali xursand, shodon yuradigan odam kim? Bitta-bitta o'tkazing ko'z oldingizda. O'zim ekanman deng. Ha. Oyim bo'lsa kerak. Nimaga? Chunki hammamizga yaxshi muomala qiladilar, xafa qilsak ham. Ancha bo'ldi bolalar oilasi sog'inib qolgan ekan, shu zo'r o'tirishibdi. Buvam. Nimaga? Nimaga o'ylaysiz buni? Nimaga shunchalik xursand yuradilar doim? Biz oldinliklar daligi uchun. Chunki ular ko'p Amerikada yashab, keyin keldilar bu yerga. Ha. Ya'ni sizlar bilan xursand bo'lishganidan xursand bo'lib yurishadi uyda. Uvezda rosa sog'inibsiz-da.
Allah yardım etsin. Arab tilida bir maqol bor. Zur g'ibban tazdad hubban deydi. Uzoq yurgan odamni ziyorat qilgin, yana ham muhabbating kuchayadi dedi. Ko'rib yursangiz, porsiz qadrlar ketib yaxshilab quchoqlab olasiz. Peshonalarda upur-upur oppoq qilib qo'yasiz inshaalloh. Xo'p, qani savol bering. Istanbulda nimalar sizga yoqdi? Istanbulda menga yoqqan narsalari masjidlari yo'qdi. Birinchi o'rinda. Keng, toratxonalari, bemalol odam namoz o'qiydigan. İkincisi, masjidlarining ko'pligi menga yoqdi. Üçüncüsü, masjidlardagi azonlari. Ya'ni azon eshitilmaydigan joy yo'q. Hamma joyda azon eshitiladi. Ba'zi bir birodarlar aytishadi, bir uzoq o'lkalarda yashaydigan, boshqa davlatlarda yashaydiganlar aytishadi, azonni sog'inib ketamiz, azonni deyshadi. Ya'ni musulmonga rohat baxsh qiladi-da bu azon. Quloqlardan kirib qalblarga yetib boradigan narsa-da azon. Azon aytilsa shayton qochib ketadi. Payg'ambar alayhisolam aytganlar, shuning uchun azonni sog'inib ketamiz deyshadi. Ha, bu yoqda alhamdulillah hamma joyda masjid, hamma joyda azon bemalol. O'sha ismang eng ko'p yoqqan narsa va tartib-intizom. Masalan, avtobusga chiqishda, tushishda, avtobus kutishda tartib-intizom. Har xil millatli odamlar bor, lekin chiqishda hech qachon talash yo'q. Men chiqaman birinchi, unaqa yo'q. Uzun qator bo'lib turadi. Hatto o'zim ko'rdim. 15 metr, 20 metrgacha uzun qator bo'ladi, bir saf bo'ladi. Avtobusga chiqsa, bunday tartib bilan chiqishadi. O'shalasi yo'qdi menga ko'proq. Ya'ni ko'p yoqqan narsalar vaqt aytib edamiz, netganim. Sizga nima yo'qdi? Odamlar bag'ri kengroq. Do'konda ishlaganlarda anaqa siz bilan gaplashsa, sal ko'nglingiz ko'tariladi. Ham intizomli siz aytganda. İstanbul'u nimasini yoqtirmaysiz? Ba'zida trafik bo'lib ketadi, ya'ni tiqilinch bo'lib ketadi mashinalar. Bitta ish qilishga shahar o'rtasiga boriladigan bo'lsa, bir kun vaqt ketadi. Ya'ni kerak bo'lsa, yarim soat, bir soatlab tiqilinchda qolib ketadi odam. O'shalasi yoqmaydi eng birinchisi. Narxlarni qimmatlab ketgan yo'q bu yerda hozirgi paytda. Bo'ldi. Xo'g'amiz yaxshi. Qachon jahlingiz chiqadi? Biroq o'tirganini ko'rsam, namoz vaqti bo'lganda ham. Namoz vaqti bo'lganda, namoz o'qimasdan o'tirganini ko'rsangiz jahlingiz chiqadi. Nimaga jahlingiz chiqadi? Ayniqsa yaqinrog'im bo'lsa. Jahlingiz chiqasi sababi nima? Qo'l oyoq sog'. Ular o'qish kerak, chunki hozir oyoq qo'li yo'qlar. O'qimasa sizga nima masalan? Men misol uchun unga ko'rib turib unga aytmasam, mana shu narsani menga ham gunoh bo'lishi mumkin. Eyvalloh. Yana nimadan jahlingiz chiqadi? Kuchlik kuchsiz bo'lsa. Ya'ni zulm ko'rsangiz jahlingiz chiqadi. Kuchli odam kuchsiz odam ko'rsa jahli chiqadi odam. To'g'ri, chunki odam fitratida bor narsa bu. Yaxshi javob, zo'r. Bugun jahlimni chiqarsa jahlim chiqadi yoki bu narsani noto'g'ri qilib qo'ysam yoki ular noto'g'ri qilib qo'ysa. Biroq sizni qanaqa qilib jahlingizni chiqarish mumkin? Asabimga deb. Asabingizga qanaqa qilib tegadi? Masxara qilib yoki hazillashib. Jahliz chiqqanda nima qiladi? Urasimi, so'kasimi? Yo'q. Hazillashib qo'yaman. Bu odam jahliz chiqmasa ekan deb. Menga hozirgi kunda nimalarni tavsiya qilasiz? Hozirgi kunda, hozirgi vaqtda sizga sabr qilishni tavsiya qilaman. Va dadangiz haqlariga, bu haqlariga ko'proq duoda bo'lingda. İlim olayotgan bo'lsangiz, mustahkam ilim oling. Bitta hikoyani aytib beraman sizga. İmam Malik davrlarida u kishining bir shogirdlari bor ekan, İmam Malik oldilariga ilim olish uchun borgan. Uylardan xat kelar ekan. Xat kelsa, bu xatni olib yashirib qo'yar ekan. Xat kelsa, ochmasdan yashirib qo'yar ekan. Kelsa, yana yashirib qo'yar ekan. Oradan 2-3 oy, 4 oy, 5 oy o'tgandan keyin hamma xatlarni to'plab, bir dam oladigan paytda ochib o'qib chiqargan hammasini. O'qib chiqqanda falonchi o'tib qoldi, pismodonchi kasal bo'lib qoldi, u bunaqa bo'ldi, bu bunaqa bo'ldi degan har xil xatlar bo'lar ekanda. Bu narsalarni ko'rsam ilmdan chalg'itadi meni deb turib, bir chetga olib qo'yar ekanda ilmdan chalg'imaslik uchun ilmini mustahkam olib turib, keyin oxirida ko'rar ekan bu narsalarni. Shuning uchun hozirgi sizlarning yoshingizlar paytda al-ilmu fi sig'or kan-naqshi fil hajar degan so'z bor arab tilida. Yoshlikda olingan ilm toshga uyib yozilgan kabi. Ming yillar oldin yozilgan topishadiku hozir g'orlarda uyib yozilgan. Xuddi shunga o'xshagan sizlarning yoshingizlarda ilm olishlik xuddi toshga uyib yozilgan bo'lib qoladi. Shuning uchun boshqa narsa bilan chalg'imasdan birinchi o'rinda telefon, o'yin bu narsalarni yig'ishtirib qo'yib bosib ilm olish kerak. Va hozirdan ibodatda mustahkam bo'lish, zikrlarni vaqtida qilishni hozirdan o'rganib olish kerak. Tushundingiz? Mana shu nasihatlarim.
Hop, siz menga nima nasihatlaringiz bor? Bir kuni bir kishi Umar ibn al-Xattob Amirul Mu'minin bo'lgan paytlarida aytibdi. Ya Amirul Mu'minin ittaqilloh debdi. Ey Amirul Mu'minin, Allohdan qo'rqing debdi. Yo'llardagi odamlar, "Ey, jinnimisan? Amirul Mu'mininga ittaqilloh deysanmi?" desalar, Amirul Mu'minin eshitib qoptilar-da bu gapni, menga qaragin. Allohga qasam, sizlar bu gapni menga aytmasanglar, sizlarda yaxshilik yo'q. Bu gapni men to'g'ri qabul qilmasam, menda yaxshilik yo'q dedilar. Tushundingiz? Ya'ni katta odam bo'lsa ham, kichkin odam bo'lsa ham, ittaqilloh, Allohdan qo'rqing degan so'z eng ulug' nasihat bo'ladi. Chunki Allohdan qo'rqadigan bo'lsa, hamma ishlar o'z joyiga tushib qoladi yana. Hozirgi paytda o'zimni nimadan tiyishim kerak? Hozirgi paytda o'zingizni tiyadigan narsangiz bema'ni narsadan tiyish kerak, foydasi yo'q narsadan. Va foydasi yo'q narsani aqlingiz bilan ajratib ola olasiz, bemalol. Masalan, rosa yaxshi ko'rgan o'yiningiz. Aqlingiz nima dedi shu o'yin to'g'risida? O'yna dedimi yoki o'ynama dedimi? Aqlingiz javobini aytingchi menga. Keyin nafsingizga o'tamiz, keyin nafsingiz nima dedi, aqlingiz nima dedi? O'ynama, undan ko'ra foydali ish qil dedimi? Yoki unaqa demaydimi? Bitta o'ynab qo'y dedimi? Yo'q. Ha. Demak, siz yoshingizdagi bola aqli hushi joyida ekan, nima foyda, nima foyda emasligini aqli bilan ajrata oladi va aqli aytgan narsani qilish kerak bo'ladi. Tushunarli? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, ikkita ne'mat bor, ko'pchilik bu ikki ne'matdan mahrum deganlar. Bittasi bo'sh vaqt, ikkinchisi sog'liq. Odam bo'sh vaqt bo'lgan paytda bo'sh vaqtini bema'ni narsa bilan o'tkazib yuboradigan bo'lsa, bu ne'matdan odam mahrum bo'lib qolgan bo'ladi. Ikkinchisi sog'lik paytida ibodatlarni bajara olmaydigan bo'lsa, kasal bo'lgan paytda bajara olmay qoladi. Hozirgi paytda o'zingiz tiyishingiz kerak bo'lgan narsa va siz yoshdagilar, siz yoshingizdagi bolalarga telefondan o'zini tiyish kerak eng birinchi o'rinda. Ko'chada o'ynasa o'ynasin, yugurib, futbol, sport bilan shug'ullanish zo'r narsa. Lekin siz yoshingizda xosadan hozir telefondan o'zini tiyish kerak. Shunda ko'p narsa foyda olib shunda yutqizmaydi, yutadi ko'p narsani. Vaqtni bekordan bekorga o'tkazishdan tiyilish kerak. Ko'p xayol surishdan tiyilish kerak. Bema'ni narsalarni ko'rishdan. Shu aytadiganlarim.